Assalomu alaykum, guruhimiz a'zolari, bizni Instagram, YouTube'da kuzatayotgan do'stlar. 2025-yil 24-mart sanasida yozgi noklarimizni endi gullayotgan holatini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar. Endi gullayotgan holati. O'zimizni mahalliy sortlardan juda ham shirin ham eksport bop noklardan do'stlar. Nokdan bog' qilaman deganlarga shu nokni tavsiya qilib qolamiz. Juda ham serhosil noklardan. Buni ishonchli ko'chatlaridan bor. Hozirdan уже zakaz olishda boshlaganmiz. Ko'chatlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91 396 66 74 nomeriga aloqaga chiqib, ko'chat zakaz qilaverasizlar do'stlar. Telegram, WhatsApp bor. Hamma viloyatga доставка miz bor. Ekib berish xizmatlari ham bor do'stlar. Kattaroq yer maydoni bo'lsa, ekib berish xizmati ham bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatib borishda doim davom etinglar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like, подписка bosib, dehqonchilikka qiziqqan do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Buni pishgan holatini ham ko'rsatib o'tamiz do'stlar, g'o'ralagan holatlarini.